Alavatki yetken her bir mümin men, müslüman men degen erkek ve ayolge farzı hemmemiz yakışı bilemiz. Hudayi Teala Kur'an-ı Kerim'de hem merhamet kıyan. Yani estağudu billah, inna salata kânet alel mu'minine kitaben mevkute dedi Hudayi Teala. Elbette bu namaz her alavatki yetken her bir mümin müslüman bendelerge vakti de ada kılıçdaki kerek bugün bir ibadet. Beş vaxt namazda öz vaxtı oxuşluq Xudanın buyruğu, fərz. Allahın nəzdində ən yaxşı çiraylı əməl öz vaxtı oxulğan namaz ekan. Bundan görə yaxşıroq əməl yox ekan azizlər. Demək, kimiki Allahğa bir süyüklük məhbub bölədisə, Allahın aytdığını qılar da. Bir qul xojayinin aytdığını qısa bekami köz quldan keyincha harakat qilib aytganini qiladigan bo'lsa, o'sha xo'jayiniga yoqadi qul. Xuddi shunday banda ham Allohni aytganini bekami köz qo'lidan kelganicha ado qiladigan bo'lsa, Alloh o'sha bandasini yaxshi ko'radi. O'z vaqti o'qiydigan bo'lsangiz, bundan ko'ra Allohning nazarida chiroyli amal yo'q. Namaz farz amallardan ibaret buladı. Vacib, sünnet, müstehab, şunaka amallardan ibaret. Şu bilen mükemmel buladı namaz. Yani namazda içi de kılıçlı kere bugün haram ameller var, makruh, müstakiruh amelleri var. Şimdi halalige şu farzı, vacib, sünnet, müstehabları çırağıyla adı okunadıyor musa? O şey namaz berkemal insan buladı. Şimdi o'sha namozda kamchilik nuqsonlarga yo'l qo'yadigan bo'lsa, vojiblarini tark qiladigan bo'lsa, qasddan tark qiladigan bo'lsa, harom amal kirib qoladi. Xo'p, farzlardan ba'zilarini keltiradigan bo'lsak, satra avrat deyiladi. Satra avrat, ya'ni avratni berkitishlikni Xudoy taolo farz qildi. Erkak kishiga satra avrat tizzani ostidan kendini ostidan tizzani ostigacha, demak farz, bekitishlik farz bu narsa. Namozda ham farz, namozdan tashqarida ham farz. Agar namozda o'sha farzlardan 4 dan biri ochilib qoladigan bo'lsa, namoz buziladi endi. Namoz yo'q hisobda bo'ladi. Nimaga? Bir uy qurmoqchi bo'lsangiz, fundamentingizni chiroyli qo'yadigan bo'lsangiz, uyingiz mustahkam, uzoq yil nevara-chevarangizga asqatadi. Shunchaki qilib qurib qo'yadigan bo'lsangiz, fundament qo'yadigan bo'lsangiz, bitta suv toshqinida yo zilzilada hali uy yo'qda. Xuddi shunday namozni shartlaridan, farzlaridan biri satra avrat ekan. Hozirgi kunda mana yoz kelib, quyoshlar chiqib va kunlar isib, insonlar yengil kiyimga o'tishdi. Endi ko'p musulmonlarda kuzatib qolyapsizki, kalta-kulta shu futbolkalar kiyib kelishyapti. Ruku qilganda, sajda qilganda shu beldan pasi ko'proq ochilib qolyapti azizlar. Ochilib qolyapti. Endi o'sha avratlar ochilyapti azizlar. Avratni 4 dan biri ochildi, namozni ichida namoz buzildi degan gap. Yo'qda u namoz yo'q. Kelib engashib vaqtingiz ketadi, ruku sajda qilib ketyapsiz. Namoz ado qildim deyapsiz-u, lekin farz tark bo'lishligi bilan namoz buziladi. O'sha avrat ochildi. Azlar günah yog'iladi. Avratni ochishligi bilan Allohning la'nati yog'iladi azizlar. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan shunday hadis borki, avratini ko'rsatguvchi ham do'zaxda, ko'rguvchi ham do'zaxda degan hadis bor azizlar. Demak, avrat shunaqa bir uyatli joyki, uni bekitishlik kerak bo'lgan narsa. Bekitmasa inson gunohkor bo'ladi. Bekitishligi shart bo'lgan narsa. Namozni ochildi, 4 dan biri ochildi, demak namoz buziladi. O'shaning uchun ko'proq yoshlarda shu narsa bo'lyapti. Iltimoslardan ko'ylak kiyinglar, sal uzunroq kiyinglar. Yo bo'lmasa mayka kiyinglar, ichi shimlaringizga mahkam bir qistirib olsalaringiz, ruku sajda qilganda ochilib qolmasin. Oldingi safga o'tib qolyapti yosh yigitlar, ruku qilganda beli ochilib qolyapti, xunuk holat. O'shaning uchun orqangizdagi odamni ham ko'nglini buzmang. O'zingizga ham namozga putur yetadi. Chiroyli holatga, sunnatga muvofiq
kiyinadigan bo'lsa namoz buzilmaydi azizlar. Sunnatga muvofiq uzunroq kiyilib, kengroq kiyinadigan bo'lsa sunnatga muvofiq bo'ladi, namoz ham chiroyli ado etadi azizlar. Xudo taolo Qur'oni Karimda ham astag'firullah xudu zinatakum inda kulli masjidin dedi Xudo taolo. Demak, har bir masjidda zinatlaringizni olinglar. Ha, kiyinish kerak-da. Zinat bu kiyim zinat bo'ladi. Demak, avratlarni yopishlik kerak. Shu. Yana namozlarni ichida farzlarida ha. Ichida farzi bor namoz, tashqarida farzi bor. Hozir tashqarida farzni aytdik. Satr avrat dedik-a. Endi namozda vaqti kirishlik ham bu farz azizlar. Vaqti kirmasdan har qancha o'qilgan namoz ana vaqti kirgandan keyin sizga farz bo'ladi. Ba'zi joylarda kuzatib qolyapmiz. Shomda o'qigandan keyin 10 minutdan keyin xuftonga o'qish qo'yapti to'planishib. Ha nimaga? Ha charchaganmiz, uxlab qolamiz, qazo qolmasin degan maqsadda o'qib qolyapti. O'qib qo'yapti xufton deyapti. Yo'q. Xuftonda vaqti kirmasdan xufton namozini o'qidingizmi? U sizga farz bo'ldi hozir hali, farz emas. Vaqti kirgandan keyin ana endi sizga farz bo'ladi. Undan oldin o'qib qo'ygan bo'lsangiz, vaqt kirgandan keyin farz bo'ladi. Ammo o'qidim kuni uxlab yotadigan bo'lsangiz, demak o'sha namozni qasddan tark qilgan bo'lasiz. Bitta namozni qasddan tark qilsa, gunohi og'ir azizlar. Demak, vaqti kirishlik farz. Keyin aytiladiki, muazzin omonatdor deyiladi. U deganiki, bir masjidda muazzini o'sha qavmga qiyomat kuni javob beradi kerak bo'lsa. Nimaga? Namozi vaqti kirgandan keyin aytish kerak-da. Aytiladimi? Namoz vaqti kirmasdan oldin aytib qo'ysa, demak shashlayotgan insonlar bo'lsa, namoz vaqti kelib turib, namoz o'qib qo'yadigan bo'lsa, ana endi muazzin javobgar bo'ladi. O'shaning uchun Rasulullohdan hadis borki, muazzinlaringiz ilmga ega bo'lgan olimroq insonlaringiz muazzin bo'lsinki, jamoatga javob beradi namoz vaqtiga. Endi muazzin haqida gap ketdingizlar. Azon aytilgan paytida shunday o'rinlar borki, o'sha azonda aytilgan paytda gunohkor bo'ladigan o'rinlar bor. Bilib turibsa dindan chiqadigan o'rinlar bor azizlar. Ha? Masalan, ashhadu an la ilaha illalloh deymiz, ya'ni guvohlik beraman Allohdan boshqa iloh yo'q deb. Endi ashhadu an la bor-ku, la deb cho'zishlik kerak. La ilaha, ya'ni iloh yo'q, magar Alloh bor. Guvohlik beraman Allohdan boshqa iloh yo'q deganman. Endi ashhadu deb la'ni cho'zmasdan la ilaha deydigan bo'lsa, ma'no tubdan buziladi. U degan guvohlik beraman la ilaha illoh bor, magar Alloh yo'q degan ma'no kelib chiqadi. La'ni cho'zmaslik bilan ma'nosi shunday bo'ladiki, guvohlik beraman la ilaha illoh bor, illalloh magar Alloh yo'q degan ma'no keladi. Allohu akbar degan lafzda Allohu akbar deb boshda alifni cho'zib qo'yadigan bo'lsa, bunda arab tilida oldi kelib qolsa so'roq gap bo'ladi. Ma'nosiki Alloh ulug'mi degan gap keladi. Alloh ulug'mi? Alloh o'z-o'zidan ulug'. Demak, ma'no buzilmasligi uchun Allohu akbar ani boshda alifda asl cho'zmaslik kerak. Allohu akbar desam bo'lmaydi. Alloh ulug'mi degan. Endi Alloh akbar deb bani cho'zadigan bo'lsangiz ham, unda ma'no buziladi, gunohkor bo'ladi inson. O'shaning uchun muazzinmi? Chiroyli ilmga ega bo'lgani, keyin bilmagan bo'lsa, biladiganlar so'rab turib aytadigan bo'lsa, bu ham nol ustiga nol bo'ladi. Xo'p. Yana bittasini aytib qo'yadigan bo'lsak, qibla. Qiblani ham Xudo taolo farz qilgan. Qibla tomonga, Makka tomonga qarab, qibla tomonga qarab namoz o'qishlikni farz qildi. Demak, qibla bu yoqdami? Menga bo'laveradi. Qiblaga teskari bo'lsangiz, namoz namoz emas. Boshqa farzlari bor, Xudo nasib qilsa, keyingi namoz nimalarga aytib beramiz, Xudo xohlasa.